Va, opalar, mana buni qaranglar, печатовый, chiroyli расцветка li pledlarni olib kelib qo'ydik. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana, ranglarni qaranglar. Сочный, сочный, chiroyli, chiroyli ranglari bor ekan. Sifatlari вообще zo'r bo'ladi. Original Xitoy bo'ladi. Bular birinchi qo'l bo'ladi. Sonlari cheklangan. И mana bu yerda ikkinchi pledlarimiz bo'ladi. Chaqaloqlarimizga ham, yosh bolalarimiz ustiga yopib qo'yishga, o'rab qo'yishga juda zo'r ketadi. Har xil расцветка lari bor ekan, mana, ko'rsanglar bo'ladi. Вообще dahshat, bomba bo'ladi sifatlari, material muslin bo'ladi. Sizlarga katta qilib ochilganini ko'rsataman. Ko'rsanglar, mana, mana, sifatlari вообще zo'r. Mana bu birinchi ko'rsatgan pletim bo'ladi. Mana bular печать dan bo'ladi. Вообще zo'r bo'ladi. И mana bu yoqda вообще zo'r yana yangi новинка larni olib kelib qo'yganmiz. Buni обзор qilishim uchun reaksiyalarni 200 tadan 300 gacha olib borib tashlanglar. Обзор ni, xudo xohlasa, chiqaramiz.